E, gap otma, kerak emas. Qizlar, любой bittalaringni sevib qoldim man. Одноклассник da niklarini beringlar, yozaman. Mana manda jonajoningizga kuyov bo'ladigan бабник. Birovni qiziga gap otadigan bo'lib qoldingmi? Yo dada, gap otganim yo'q, siz noto'g'ri tasavvur uyg'onyapsiz. Uylanadigan bo'lib qolding. Yo dada, man Ey! dada, man to'g'ri Yur mana. Behruz, Xo'p, san bilan endi o'rtoq bo'lolmayman. Nimaga? Dadang faqat sani uraman deb mani uryapti. Kaltagish вообще jonga tegib ketdi, to'g'risi. Xafa bo'lma, просто noto'g'ri vaziyatga попал bo'lib qolyapsan, xolos. E, do'stim, sog' bo'lgin. Ko'risharmiz biror kun. Mayli. Bekor qilyapsan-da, bekor qilyapsan. O'g'irlik qilyapsan. Yo'q dada, olganim yo'q dada, pulga umuman teganim yo'qman dada. Iflos, aytdim, cho'ntagimdan pul yo'qolyapti. Sen olyapti turuvdingmi? Unaqa yomon bola emasman dada. E, o'g'irlik qanaqa yomonligini bilasanmi? Uydan barakani qochiradi. Mana senga. Assalomu alaykum. Bang.